Davlatimiz rahbari mehmonlarni qutlar ekan, Qozog'iston parlamenti delegatsiyasining O'zbekistonga tashrifi va Oliy Majlis palatalarida o'tkazilgan samarali muzokaralar natijalari o'zaro aloqalarning mustahkamlanib borayotganidan dalolat berishini alohida ta'kidladi. O'zbekiston prezidentining joriy yil mart oyida Qozog'istonga va Qozog'iston prezidentining shu oyida O'zbekistonga davlat tashriflari, shuningdek, davlatlarimiz rahbarlarining muntazamlik kasb etgan va ishonchga asoslangan muloqoti keng ko'lamli O'zbekiston-Qozog'iston munosabatlarini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish va ularni aniq mazmun bilan boyitishga xizmat qilgani qayd etildi. Turli darajadagi aloqalar faollashgani, o'zaro savdo hajmi va turi izchil ortib, diversifikatsiya qilinayotgani, energetika va mashinasozlik tarmoqlarida muhim investitsiya loyihalarini amalga oshirish boshlangani, avtomobil, temir yo'l va havo transporti sohasidagi hamkorlik kengaygani shundan dalolat beradi. Chegaraoldi hududlari o'rtasida o'zaro tashriflar uyushtirilmoqda. Sheriklik munosabatlari mustahkamlanyapti. Mamlakatlarimizda ishbilarmonlik va madaniy gumanitar tadbirlar birgalikda o'tkazilmoqda. Uchrashuvda parlamentlararo hamkorlik, jumladan xalqaro va mintaqaviy tuzilmalar doirasidagi aloqalarni yanada faollashtirish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Oliy darajadagi tashriflar davomida erishilgan ikki tomonlama kelishuvlar va qabul qilingan qarorlar ijrosini ta'minlash hamda o'zaro manfaatli sheriklikka doir istiqbolli loyiha va dasturlarni ilgari surishda mamlakatlarimiz parlamentlari muhim o'rin tutishi qayd etildi. Do'stlik va hamkorlik guruhlari o'rtasida muntazam uchrashuvlar o'tkazish, O'zbekiston va Qozog'iston parlamentlarining tegishli qo'mitalari o'rtasida yaqin amaliy aloqalar o'rnatish muhimligi ta'kidlandi. Yuqori martabali mehmon prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga samimiy va mazmunli uchrashuv uchun minnatdorlik bildirib, Qozog'iston Respublikasi prezidenti Nursulton Nazarboyevning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Qasim Jo'mart Tokayev Qozog'iston Respublikasi parlamenti o'zaro do'stlik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash yo'lida O'zbekiston bilan faol va keng ko'lamli hamkorlikka tayyor ekanini yana bir bor ta'kidladi. Ushbu suhbat chog'ida hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Markaziy Osiyoning ikki yirik davlati O'zbekiston va Qozog'iston hamkorligida so'zsiz xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash omili nafaqat mintaqada, balki keng ma'noda o'ta muhim ekanligi qayd etildi. Mamlakatlarimiz xalqlari ikki davlat yetakchilarining sa'y-harakatlarini qo'llab-quvvatlaydi. Prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida O'zbekiston bozor iqtisodiyoti yo'nalishida mustahkamlanyapti. Iqtisodiyoti jiddiy o'zgarib, yanada modernizatsiyalashib bormoqda. Mamlakatingizning ulkan salohiyatini hisobga olib, ya'ni tabiiy resurslarga boyligi va inson kapitali nuqtai nazaridan ushbu strategiya muvaffaqiyatli hisoblanadi. Shu boisdan O'zbekiston iqtisodiy qudratli va geosiyosiy davlat sifatida katta rol o'ynaydi. Men bilan birga Qozog'iston majlisining senator va deputatlaridan iborat salmoqli delegatsiya tashrif buyurgan. Biz kelgusi aloqalarimiz xususida kelishib oldik. Bugun O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashuv chog'ida ikki davlat parlamentlari birgalikda ishlashi zarurligi tilga olindi. Chunki ushbu vazifa mohiyatan davlatlarimiz o'rtasidagi strategik sheriklikning muhim qismini tashkil etadi.